assalomu alaykum qadrli muxlislar ba'zilar uchun uy qulaylik xotirjamlik va dam olish maskanidir boshqalar uchun esa og'ir ish kunidan keyin uxlash va kuch yig'adigan joy hisoblanadi har igə. bir uy o'zining individual xususiyatlariga ega uy egasining shaxsiyatini ko'rsatadi lekin bu oddiygina to'rtta devor va potоlokdir dunyodagi bir qancha uylargina haqiqatdan noyobdir lekin baribir bu uylarning barida muhim bo'lgan o'xshash jihatlar mavjud qulaylik issiqlik va toza havo bularning barini uy va kvartiralar uchun tayyor ventilyatsion sistemalar ta'minlab beradi bu videoda sizlarga noyob uylarning qiziq tomonlari haqida aytib o'tamiz birinchi uy minora belgiyada stenokerdel shaharchasi bor uning diqqatga sazovor joylaridan biri tashlandiq suv minorasidagi uydir uni Patrick metsu o'zi uchun qurgan Patrick minoraning joylashuvini saqlab qolgan holda uni yashash joyiga aylantirgan bu unga 40 ming aqsh dollariga tushgan uyning balandligi 30 metr bo'lib 6 qavatdan tashkil topgan ikkinchi malator 1998 yilda uelsda hobbitlarning inini eslatuvchi uy paydo bo'ldi qisman ikki yon devor va tom inshoot yer tagida joylashgan uy atrof muhitdan mutlaqo ajralib turmaydi ichidan esa u juda zamonaviy va qulaydir malator eski armiya kazarmasi o'rniga qurilgan uchinchi tor uy polsha poytaxtida dunyodagi eng tor uy qurilgan uning qalinligi atigi 1.5 yarim metr u ikki binoning orasida joylashgan uni arxitektor yakov shestniy har yili varshavaga bir necha kunga keladigan isroillik yozuvchi do'sti qurgan ikki qavatli uy yon tomondan uchburchak shaklda bo'lib uning ichiga yashash uchun barcha sharoitlar mavjud to'rtinchi o'rmondagi dumaloq uy ko'pchilik bolalar daraxtda joylashgan uy haqida orzu qilishadi vaqti vaqti bilan bu orzular esdan chiqa boshlaydi lekin hammada ham emas kanadalik tom chatliy faqatgina o'rmon o'rtasida uy qurmadi u ozod ruhlar sohasi qurilish sohasidagi butun bir kompaniyaga ham asos soldi uning loyihalari orasida chakalakzor daraxtda joylashgan sharsimon mehmonxona ham mavjud mehmonxona 4 xonadan iborat bo'lib ularda bemalol yashash mumkin beshinchi skaybordist yashash makoni fransiyalik pier andre enaer nafaqat skayburding bilan shug'ullanadi hatto malibuddagi uyini ham uning qismiga aylantirgan arxitektor va dizayner bilan maslahatlashgan holda u mashqlar uchun rampali bilan uy qurdi avvaliga bu loyiha parijdagi ko'rgazmada taqdim etildi keyin kaliforniyada barpo etildi 6-chi shaffof uy Tokiyolik g'alati juftlik o'zlari uchun shaffof uy qurishga qaror qilishdi uyning ichida zinalar bilan birlashtirilgan kichik maydonchalar bor arxitektorlarning fikriga ko'ra bunday noodatiy qaror daraxtdagi hayotga taqlid bo'ladi xohish <hâks> bo'yicha shaffof devorlarni parda bilan yopish mumkin yettinchi kartondan ishlangan uy yaponiyalik arxitektor sigeru banning sevimli materiali karton barcha loyihalarining qurilishida u suv va olovdan saqlaydigan poliuretan qatlamli karton quvurlaridan foydalanadi sigiru dunyoning ko'p davlatlarida binolar barpo etgan shu jumladan rossiyada ham uning loyihalari orasida hatto 1 tonna og'irlikni ko'taruvchi ko'prik ham mavjud ikki ming to'rtinchi yilda u nufuzli pritsker mukofotini qo'lga kiritgan sakkizinchi oynadan ishlangan uy iqtidorli arxitektor filipp jonson bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilda dunyoda birinchi bor oynadan uy qurdi bu loyiha shu jihati bilan ham buyuk hisoblanadiki o'tgan asrning o'rtalarida qurilish materiallari va moslamalari zamonaviy materiallardan tubdan farq qilgan hozirgi kunda bu uy muzey sifatida ishlatiladi va issiq paytlarda xohlovchilar uchun doimo ochiq 9 ximosfera bir 1960 to'qqiz yilda jon launcter los Angelesda o'ziga sayyoralik uy kemani qurdi ulkan oynali inshoot har tarafdan 8 burchak shaklini berib u tik tepalik ustida joylashgan ichki tomondan uy yer ustida bog'lanayotgandek tuyuladi tashqaridan qaraganda esa u nujni eslatadi ma'lum vaqt davomida xemosfera tashlandiq va yomon ahvolda bo'lgan lekin 21 asr boshlarida uni ta'mirlashgan hozirda bu uy dunyodagi eng yaxshi uylar 10 taligiga kiradi 10 follingoter frek loy rayt bir ming to'qqiz yilda dunyodagi eng noyob uylardan birini qurdi bu uy atrof muhit bilan juda mos keladi uning qat rostlashida relief va landshaftning barcha afzalliklari hisobga olindi qoyalar daraxtlar va sharsharalar tashqaridan qaraganda fizika qonunlariga zid keluvchi bu uyning qurilishi bir yilda yakunlandi bu uy juda mustahkam va pishiq qurilgan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling